Assalomu alaykum, efirda taraqqiyot formulasi ko'rsatuvining ikkinchi qismi. Biz aynan e'tibor qaratgan bo'lsangiz, birinchi qismida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qabul qilingan konsert tomosha faoliyatini amalga oshiruvchi shaxslardan davlat bojini undirish hamda ularni soliqqa tortish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi farmon yuzasidan fikr almashayotgan edik. Aynan bu san'at ahliga nimalar berishni ahamiyatli va eng asosiysi ko'pgina shu kungacha bo'lgan tushunmovchiliklarga barham bera oldimi degan savolni qo'ydik va birin-ketin hammasini huquqiy asosimdan javob olyapmiz. Oldingi holatda har xil vaziyat bo'lardi. Bu san'atkorlar soliqdan qochib, san'atkorlar litsenziyadan qochib, shunaqa holatlar bo'lardi. Kechqurunga borsak, bu to'yxonadan kirib, bu tomondan chiqib ketgan holatlar, bir orqasidan quvib, ichki ishlar quvib yurgan holatlar bo'lardi. Hozirgi farmon aynan mana shularni yechimini qilib berdi. Aynen. Farmon bilan endi san'atkorlar shu chekka hududdagilar umuman qochib yurmaslik uchun atigi 900 ming so'm to'laydi, bemalol to'yga chiqib ijod qilaveradi. Endi yana bitta narsa bo'lyaptiki, juda ko'p san'atkorlar bor, 15 ta sozanda bor, jonli ijroda boraman men. Jonli ijroda bo'lsam 15 ta sozandalarimga qanaqa litsenziya olaman deb turib, bizga ham juda ko'p savollar beradi. Haqiqatan ham bu har bitta sozandaga 1.5 million so'mdan yoki 3 million so'mdan litsenziya olish bitta san'atkorni nima qiladigan bo'lsak 60 million so'm xarajat qilishga to'g'ri keladi. Hozirgi farmon bilan shunaqa imkoniyat berildiki, bitta san'atkor o'ziga yurish shaxsida litsenziya oladigan bo'lsa, bor yo'g'i 6 million so'm pul to'laydi. Bir yil maza qilib orqasida 20 ta sozandasi, raqqososi bilan to'yga ham chiqaveradi. O'sha litsenziya bilan. O'sha litsenziya bilan Xalqlar do'stligida yoki Turkiston san'at saroyida konsert qilishga imkoniyat berildi. 6 million so'm uchun. 6 million so'm bilan. Endi shunaqa nima bo'layaptiki, agar to'y faoliyat bo'lsa-chi, men to'yga boraman. Endi savol bermoqchiman. To'yda to'yda nima bo'ladi deb. To'yda ham xabaringiz bormi, chekka hududlarda 15 ta, 20 ta sozanda, raqqosa, DJ, ovoz apparat hammasi bo'lib boradi to'yga. Bularga ham shunaqa imkoniyat berilyaptiki, agar yurish shaxs bo'ladigan bo'lsa, 900 ming so'm to'laydi. 900 ming so'mga 15 kishi to'yga bemalol chiqaveradi. 900 ming so'm. 900 ming so'm yiliga. Yiliga deyilyapti bu. Yiliga. 6 million ham yiliga. 6 million ham yiliga. Endi men televideniyaga chiqaman deydigan bo'lsa, mana Surxondaryodan Zokir degan do'stimiz mana keldi. Bu mana shu farmonni eshitib, men ijod qilishga keldim. Menga litsenziya beringlar, menga yordam beringlar deb bizga iltimos qilishdi. Biz shu haqiqatdan qo'llab-quvvatlaymiz. Endi bu kishi bizga murojaat qiladi davlat xizmatlari orqali. Litsenziya axborot tizimi orqali bir litsenziyalash to'liq avtomatlashtirilgan tarzda berilgan bo'ldi. Inson omilisiz. Inson omilisiz. To'liq mana. To'liq yangi inson omilisiz litsenziya axborot tizimi orqali topshiradi. O'ziga shu invoice pul to'ladim deb chiqadi. Uni telefon orqali to'lash ham, Paynet orqali to'lash ham, bank kassa orqali to'lash ham imkoniyati yaratildi. Xohlagancha. Xohlagancha o'z ixtiyorida. O'z ixtiyorida. Keyin bu ham bu katta muammo edi. Pulni olib kel, bankka olib bor. Bitta bankka bor, bitta kassaga topshir. Kassaga bor, topshir, kassa tushmay qoldi, tushdi degan muammolar hammasi yechildi. Endi shu imkoniyat yana eng qulayligi 3 million so'mga litsenziya oladi. Bir yil maza qilib ijod qilishiga imkoniyat yaratildi. Bu san'atkorlarga juda katta bir imkoniyat. Endi bu talabalar, oldin bizda muammo bor edi, birinchi marta litsenziya olganlar deyardik. Oldin litsenziya olib qo'ygan, to'yga faoliyat olib qo'ygan bo'lsa, talabaga biz litsenziya bermasdik. Sen birinchi marta olgan ekansan to'y faoliyatiga, sen imtiyozli litsenziyadan mahrumsan degan vajlar bo'lardi, qonunchiligim to'g'ri emas. Hozir endi birinchi marta bizda litsenziya olib turib, mana bu yil o'qishga kiradigan bo'lsa, o'z sirtqi bo'limga, magistr bo'limiga kiradigan bo'lsa ham, 2 yil o'qiydigan bo'lsa 2 yil, 1 yil o'qiydigan bo'lsa 1 yil litsenziya beriladi. 4 yil bo'lsa 4 yil, 5 yil bo'lsa 5 yil imtiyozli litsenziya. Qo'rqmasdan to'yga borishiga, qo'rqmasdan ijod qilishiga. Bizda endi shunaqaki, O'zbekiston yurti hamma tug'ilganda alla bilan tug'iladi. Hamma tug'ilganda qo'shiq aytadi, o'ziga qiziqish bilan nima qiladi. Bizda asosiy san'atkorlar to'y faoliyati, havaskorlik faoliyati bilan ustoz san'at darajasiga chiqishadi. 100% qo'shilasiz. Bu ustoz san'atga darajasiga yetishishni maqsad shu ustozning qo'shiqlarini eshitib to'yda charxlaydi oldin. Charxlab to'ydan asosiy daromad manbai to'y. To'ydan daromaddan topib turib, undan keyin ikkinchi reyting guruhiga o'tib, telekanallarga qo'shiq aylantirib, undan keyin shakllanadi. Bunga bu farmon bilan shunaqa imkoniyat yaratib berildiki, sen mana bemalol ijod qilaver 3-chi reyting guruhi bilan, sen to'y faoliyatiga borib turib, o'zing daromad manbaingni yig'ib ol, undan keyin qo'shiqlar qilasan, qo'shiqlar qilishingga Madaniyat vazirligida 112-son qaror chiqdi. 1000 ta, 100 ta qo'shiq qiladigan bo'lsa, uning ham pulini O'zbek konsert Madaniyat vazirligiga to'lab beramiz.
stüdyoda ikkita qo'shiq qilsa, jonli ijro etadigan bo'lsa, qo'shiq xarajatlarini ham to'lab beramiz. Deb bu tanlovlar e'lon qildik. Bu ham bu san'atkorlarni har tomonlama jonli ijroni rivojlantirishga, o'zini ijod qilishiga. Biz nima deyapmiz? O'zbekiston xalqiga qo'rqmasdan ijod qilinglar. San'atkorlar ketib qolmanglar, hamma chetga ketganlar qaytinglar. Litsenziyani o'zimiz sizlarga imtiyozli ravishda qilib beramiz. İcatlarına, koşullarına, stüdyolar veririz. Fakat sizler icat kılınlar, yurtta tarannım kılıcı, vatanda uygulayıcı, koşullarda eğitimler deyip soru yapıyoruz o zaman. Rahmat Kortokan, uzun abartı da. Şuradaki, bana yukarıda fikir başlayalımız, bana şunların barçalarını ham kanuni işleştirdik, asas buladı dedik. Benimce bu tizimli ravişte işe düşerdi. Bu düşünüyor hakikaten. Eğer de uşa uzu haklıydı, her bitti. Xonanda daromadlari tarkibidan ko'proq xarajatni chiqarishga harakat qiladi. To'g'ri. Farmon bilan ham belgilab qo'ydiki, agarda tasdiqlangan hujjatlaring bo'ladigan bo'lsa, 40% gacha chiqarish imkoniyati mavjud. Demak, 40% tasdiqlangan hujjat uchun yuqorida aytgandek, o'sha bugungi kunda to'g'ri haqiqatan ham qaysidir qatlamnomalarda onlayn nazorat kassa mashinasi o'rnatilmagan holatlarda majbur bo'ladi ulardan so'raydi. Ertaga bu ham qaysidir ma'noda zanjir bo'lib, o'sha onlayn kassa mashinasini o'rnatishga majbur. Ondan çek so'ragandan keyin bir so'raydi, chekni bermagandan keyin e'tirozlar kelib chiqadi qaylardadir. San'atkor aqlidan ham shu narsani nima qilib qolamizki, o'sha konsert faoliyatini amalga oshiruvchi jismoniy shaxslarimizdan ham imkon qadar o'sha xarajatlarni tasdiqlovchi hujjatlarni yig'ib borishdi. Biz ertaga sentyabr oyi yakuni bilan yaratiladigan mobil ulovimizda imkoniyatni yaratib berib qo'yamiz. O'sha yerda xarajatlarni, daromadlarni bemalol yuritish mumkin. Ochiq nima sifatida aytamizki, daromad qancha olgan bo'lsa ham o'sha xarajatlarni belgilash me'yori huquqiy jihatdan kiritib qo'yildi. Ertaga bizga ertaga qog'oz tasdiqlangan holatda ikki tomon tasdiqlab berganligi, kimgadir xarajat qilganligi bu narsalar qog'oz shaklida emas, oddiy mobil ilovani o'zida tasdiqlab beradi, shuni o'zi kifoya bizda. Alisher aka, men klip oldirdim. Bu klip makerdan men chek olishim kerakmi endi hozir shunaqa bo'yaptimi? Qonun bo'yicha ha. Hop, chekni oldim, televideniyaga olib bordim. Qana kirgizaman masalan, men klip maker deb bo'lmasa, uni qog'ozlar bo'lmasa. Qog'oz bo'lmagan taqdirda ham siz agarda o'sha chek bo'lmagan taqdirda biz yana imkoniyat ochib qo'yamizki, o'sha klip maker kimdan olganligingizni danisa to'g'risidagi ma'lumotni kiritasiz. I undan qaysidir sanada o'shuncha miqdordagi xarajat qilganligi ma'lumotini kiritib qo'ysangiz, biz ikkinchi tomoni bor davlat ishonyapti Alisher aka sizga. Sizga ishonyapmiz. Siz o'sha yerdan o'zingiz kiritasiz. Imkoniyat qilib qo'yamiz. Birinchisi, demak, tasdiqlovchi hujjat bo'ladigan o'sha chekli quyruq kod orqali, ikkinchisi imkoniyat ochib beryapmiz sizga xarajatlaringizni, misol uchun faqatdan shuncha pulni klip deb kiritishga. Dilshod videodan lekin kiritishim kerak ekanda. Ha, kiritish kerak. Agar uni kiritmasdan efirda ketsa soliq keladi. Ko'proq soliq to'laysiz. Soliq aytadiki, buni ikkinchi tomonini ham aytib o'taylik. Siz kiritdingiz, qaysidir Dilshod studiyasidan bordingiz, talab qildingiz, 5 million so'mlik xarajat qildingiz, unga to'lovni amalga oshirib, chekni bermadingiz. Siz bizni mobil ilovamizga kiritayapsiz, Dilshod studiyadan 2 avgust kuni 10 million so'mlik klip uchun xarajat qildim deb qo'yib qo'ydingiz. O ma'lumotlar bizda soliq organda ko'rinadi. Siz demak, Dilshod studiyasidan 5 million so'mlik chek qilgansiz, lekin quyruq kodli yo'q. Ertaga bizga qaysidir ma'noda o'sha Dilshod studiyasi tomonidan onlayn nazorat kassa mashinasi yo'qligini, ya'ni naq pulda siz bilan birgalikda munosabatga kirishyapti, onlayn kassa apparat yo'qligi munosabatlarga keltirib chiqaradi. Bu albatta to'g'ri tushunish kerak. Hozirda o'zidan bu soliq hamma yoni o'ylar ekanda. Yo'q, bu tizimli taraqqiyot tushunyapsizmi? Biz aytamiz-ku, yashin iqtisodiyotga qarshi kurashning bu qonuniy uslublarida. Alisher aka, bir narsa bordi. Siz bundan keyin qanchalik shaffof tarzda kiritib boradigan bo'lsangiz, bu sizning foydangiz bo'ladi. Avvalga o'xshab, avval bekitsangiz sizning foydangiz edi. Shunaqa narsa. Yozib boradi. Albatta. Chunki bugungi kunda xo'jalik yurituvchi ko'pgina subyektlar aynan maydonga yuridik shaxs maqomida kirib kelishyapti. Tushunyapsizmi? Aynan ovoz yozish studiyalari yoki tasvirga olish studiyalarining barchalarining maqomi yuridik masalan cheklangan jamiyat yoki korxona muassasa sifatida o'zlarini taqdim etishyapti. Demak, bugun halol va to'g'ri ishlash hammamizga manfaatli bo'lyapti. Shunda juda kam soliq to'laymiz. Bekitsak o'zimizga ziyon. Ertaga qanday o'sha Dilshod studiyasi aslida o'sha yuridik shaxs tashkil etgan holda studiyadan kirib ishlab berishmi? Biz ertaga sizga unga ko'rsatib beryapsiz 5 million so'm shunga xarajat qildim deb. Dilshod studiyasini o'sha yuridik shaxsning 5 million so'm daromad sifatida kirim bo'lib kelish kerak u narsaga. Ertaga biz ertaga Dilshod studiyasidan so'raymiz, sen mana shu sana kuni 5 million so'm qilgansan bundan. Demak, yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, aylanmadan olinadigan soliq to'layaptimi? Qani belgilangan miqdorda buni solig'ini to'lamayapsan-ku.
Nega u siz to'laysiz soliqni, nima uchun u to'lamaydi? Nima uchun oddiy tashkilotda ishlovchi, o'sha davlatchi bo'lib, qarovul bo'lib ishlaydigan xodimlar nima uchun to'laydi-yu, nima uchun u sudya to'lamasligi kerak? Bu narsalar eng og'ir mehnat farrosh ham soliq to'laydi-da. Boshqalar menimcha noto'g'ri bo'ladi. Ertaga biz qanchalik darajada shu qamrovni kengaytiraversak, bizga o'sha davlat byudjetiga tushadigan byudjetlar mablag'i sizlar darajada oshib boshlagandan keyin ertaga hozir kundagi soliqda belgilangan me'yoriy stavkalar shunga qarab pasaytirilishi boshlanadi. Yana pasayishi mumkin deyapti. Yana pasayadi. Ya'ni davlatga yetarli daromadlar shakllangandan so'ng. Deklaratsiyalash tas qo'rqishga hojat yo'q. Bu 24 yil 1 yanvardan boshlab xonadonlardan boshlanadi. 24 yil xonadonlardan 26 yildan sozanda, raqqosa, DJ, ovoz operatori boshqa san'atkorlardan boshlanadi. 24 yilgacha hozir biz shu deklaratsiya tizimini bosqichma-bosqich yig'ib borishni yo'lga qo'yamiz. Oldin san'atkorlar o'rgatamiz, mana shunaqa holat, mana shunaqa qilib bo'linadi, mana shunaqa daromad, mana shunaqa olinadi deb turib, o'rgatish 24 yil 1 yanvargacha. Lekin bir paytlar bo'lgan mana shu narsa deklaratsiya. Bu deklaratsiyalashda, yana bitta san'atkorlarga imkoniyat beriladi farmon bilan. Shunaqaki noyabr oyigacha yoki deklaratsiyani tanlash huquqi berilyapti san'atkorlarga. Qat'iy belgilangan soliq tanlash huquqi berilyapti. Siz borasizda qat'iy belgilangan soliq to'layman deydigan bo'lsangiz, ikkinchi reyting guruhida Alisher o'zim aytibman deb murojaat qilsangiz soliq organiga, siz atigi 1 million 700 ming so'm to'laysiz soliqqa. Qat'iy belgilangan. Bir yilga 1 million 700 ming so'm. Agarda birinchi reyting guruhida bo'ladigan bo'lsangiz, bu 2 million 700 ming so'm to'lanadi. Bir yilga. Bu ham bu san'atkorlarga bu katta bir imkoniyat. Masalan, shu aytish mumkin, men shu viloyatlarda, chekka hududlarda bizda umuman yo'q bunaqa cheklar yig'ib yurish yoki imkoniyatimiz yo'q, yoki bizda shu savol chiqish tabiiy. Adminlarimiz bor. Buni umuman imkoniyat yo'q deydigan san'atkorlarimizga qat'iy belgilangan soliqni soliq organlariga borib, litsenziya olgandan qat'iy belgilangan soliqda to'layman deydigan bo'lsa, bir yilga qat'iy belgilangan soliq to'laydi. Bu nimadan ozod etiladi? Bo'ldi, tushunarli. Deklaratsiya bir xilga aytish mumkin. Qat'iy belgilangan soliqni viloyatlarda, chekka hududlarda shu 2 million 700 ming so'mda to'la olmayman men. Menga deklaratsiya ma'qul. Nima deganda, mening daromadim deklaratsiyaga to'g'ri keladi. U aytadi, men to'yim aytganingizdek bir oyda bitta, ikkita muzikantlarimga, sozandalarimga hammasiga beradigan bo'lsa, men bor yo'g'i 10 million so'm daromad qiladigan bo'lsam, 12 million so'm xarajat qilaman. Mana cheklari bor deydigan bo'lsa, bular deklaratsiya orqali hech qanday soliq to'lamaydi. Dorbozlik san'ati bor bizda. Bu ham san'at. Lekin dorbozlarimiz buncha pul topmaydi. Va yo'q bo'lib ketish arafasiga kelib qolyapti ustoz shu san'at. Dorbozlar, undan tashqari morbozlar, ya'ni ilon bilan ko'rsatuvchi yoki keyin qiziqchilarimiz bor. Undan tashqari o'sha bizni o'zimizni qadimiy qadriyatlarimizga tayangan ko'pgina san'at turlari bor, baxshilarimiz bor, to'g'rimi? Folklor. Bu san'atdagilar litsenziyalanmaydi. Dorbozlarga shunaqa farmon bilan yengillik berilganki, bular ruxsatnoma olmasdan turib ko'chma sirklar qilish mumkin. Shapito. Umuman shunaqa imkoniyat berilganki, bular litsenziyasiz, bir marta ruxsatnomasiz har bir viloyat hokimiyatlari tomonidan bularga imkoniyat yaratib beriladi, joylar topib beriladi, amal yordam ko'rsatiladi va ular emin erkin imtiyozli ravishda konsertlar qo'yib, o'zining faoliyatini rivojlantirish mumkin. Katta tashkil etuvchilar, oshlarga boruvchilar, ya'ni kim biz aytamiz milliy mumtoz yo'nalishda ijod qiluvchilar ham shular sizlarga kiradimi? Endi milliy mumtoz qiluvchilar, oshga boruvchilar, o'zining daromadi topuvchilar, bular bor yo'g'i 900 ming so'mga litsenziya oladi. Bir yilga. Guruh uchun. Guruh uchun ham olish mumkin. To'yga borganda agar yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, guruh uchun 900 ming so'm, agar o'zi individual oladigan bo'lsa, jismoniy shaxs sifatida oladigan bo'lsa, 900 ming so'mga litsenziya oladi. Bir yil davomida. Demak, san'atda yurishi mumkin. San'atda yurishi mumkin. Bular qat'iy belgilangan soliq to'lamaydi. Bu 3-chi reyting guruhimizga kiradi. 3-chi reyting guruhi. Hech qanday soliq to'lamasdan, boshini og'ritmasdan 900 ming so'mga litsenziya olib, bemalol oshga ham borish mumkin, kechqurungi bazinlarga ham birovga borish mumkin. Yana shuni qo'shimcha qilib o'tmoqchimanki, yuridik shaxs tashkil etilgan holda degan holda so'z o'tyapti. Yuridik shaxs tashkil etgan holda o'sha guruh reytinglari bo'yicha litsenziyani olgandan so'ng undagi ishtirokchilar, ya'ni sozanda, raqqosa, operator boshqa ishtirokchilar tomonidan
Qanday bo'ladi? Soliqqa tortish xodimlari, yuridik shaxs nimani tanlagandan keyin, yuridik shaxs maqomida ega bo'lib litsenziyani olgandan keyin bilamiz, bugungi kunda o'sha yuridik shaxslar tomonidan xizmatlardan kelib tushadigan tushumlar hisobidan aylanmadan olinadigan soliq to'lovchi hisoblanadi. Shu bilan birgalikda deylik, 10 kishidan iborat, ya'ni sostavdan iborat xodimlari bo'ladigan bo'lsa, farmon bilan ham ko'rsatib berib qo'ydiki, bu o'sha jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hamda ijtimoiy soliq saqlab qolinadi. Ya'ni o'sha xonan yuridik shaxs tarkibida bo'lgan xodimlarda xuddi siz biz kabi ishlaydigan ishchi xodim sifatida tushuniladi hamda o'shlardan daromad solig'i bugungi kunda o'sha eng kam miqdordagi 920 ming so'm ish haqi shundan kam bo'lmagan miqdor bo'lsa, shuni 12% oladigan bo'lsak, 100 ming so'm atrofida daromad solig'i to'lab berish majburiyati qoladi. Shu bilan birgalikda yana bir imkoniyatki, agarda bu yuridik shaxsda ish bo'lib turib, alohida o'zi yakkaxon sifatida ham jismoniy shaxs sifatida ham litsenziya oladigan bo'lsa, yuqorida aytib o'tganimizdek, ijtimoiy soliqni yuridik shaxsda to'langan ijtimoiy soliqni o'zi saqlab qolinadi. Jismoniy shaxs bo'lganda ijtimoiy soliq to'lanmaydi. Sen faoliyatni amalga oshirish mumkin. Endi farmonni ijrosini nazorat qilish nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsak, menimcha soliq organlarini ham O'zbek Konsiya davlat muassasasini ham meni shtatlar ular katta emas. Ya'ni kim faqatgina shu to'yxonalar yoki odamlarning xonadoniga borib, shunda litsenziyasi bormi, yo'qmi, to'laganmi, yo'qmi? Bunda vaziyat qanday bo'ladi? Endi to'g'ri tushunish kerak, ushbu farmon bilan oldin o'sha nazorat tadbirlari O'zbeknavo O'zbek konsert bilan birgalikda soliq organ xodimlari o'sha to'y marosimlarda borib nazorat tadbirlarini amalga oshirardi. Yuqorida aytilgandek, qaysidir o'sha litsenziya bo'lmagan qochish holatlari o'ylaymanki, endigi bu farmondan keyin bunchalik yengillik berilgandan keyin fuqarolarimiz, ya'ni o'sha san'at konsert faoliyatini amalga oshirishga to'g'ri xulosa chiqargan holda, yuqorida aytdik, 900 ming so'm bilan 1 yil davomida o'sha konsert faoliyatini, ya'ni faoliyatini amalga oshirish mumkin. Biz o'sha Madaniyat vazirligi O'zbek konsert bilan birgalikda hamkorlikda bu nazorat tadbirini oshirishga hojat qolmaydi deb o'ylayman. Chunki bugungi kunda o'sha konsert tomosha faoliyatini amalga oshiruvchilar 1.5 mingtadan yuqoriroq shaxs tashkil qilsa, jismoniy shaxs bilan shug'ullanadigan yil yakunigacha o'ylaymanki, bular soni keskin darajada oshadi. Ya'ni bugungi kunda yashirin holatda yurgan qaysidir shaxs bu imkoniyatlarni ko'rgandan keyin faoliyatini legallashtiradi, qonuniylashtiradi va soliqdan ozod etib qo'yilgan, faqatgina litsenziya talabiga oladi va o'ziga ortiqcha tashvish orttirmaydigan umiddamiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'lgan san'atkorlar bor. Lekin ularning barchasi ham to'y, tomosha bilan qamrab olinmagan. Shunaqa janrlar borki, ular to'yga chiqmaydi. Bir yilda bir marta konsert ham bermaydi. Lekin san'atkor, ular nima qilishadi? Ular tomonidan O'zbek konsert uyushmasidan agarda litsenziya olgan bo'lsa, biz yuqorida aytib o'tganimizdek, ikkita yo'l. Demak, ular uchun qat'iy belgilangan miqdordagi daromad solig'ini tanlash xato. Demak, u 1 yil davomida 2 million 700 ming so'm majburiyat bo'yniga olib qo'yadi. Litsenziya to'lab berish. Litsenziya olganligi uchun litsenziya to'lovidan tashqari 2 million 700 ming so'm qat'iy miqdordagi daromad solig'ini to'lash majburiyatini bo'yniga olib qo'yadi. Agarda daromadlari to'y marosimlarida ishtirok etmasligi, faqat shu qaysidir vaqtda kerak bo'lganda mana o'zimizda tadbirlarda ishtirok etish uchun kerak bo'ladigan bo'lib, daromad olish maqsadida bo'lmaydigan bo'lsa, demak, daromadlarini deklaratsiya asosida soliqni tanlagan ma'qul. Qaysidir vaqtda u daromad olmagan bo'lsa, deklaratsiya asosida soliqqa tortishda shunday tartibki, bu daromad olmadingizmi, soliq to'lamaysiz. Daromad kam oldingizmi, kam soliq to'laysiz. Daromad ko'proq olyapsizmi, ko'proq soliq to'lashga majbursiz. Farmon bilan belgilab qo'yildiki, yakuni o'sha 2026 yil 1 yanvarga qadar ikkita soliq rejimini tanlash imkoniyatini qoldirayapti. 26 yildan keyin esa faqat deklaratsiya asosida. Faqat deklaratsiya asosida. Muzaffar aka, so'nggi paytlarda yirik shaharlarda, inchunun poytaxtda ham shou guruhlari nihoyatda katta muvaffaqiyat bilan faoliyat yuritishi yo'lga qo'yildi. Tunlari ko'pgina tug'ilgan kunlarda shu hozir udum bo'lyapti. Shu 10 11lardan keyin kelib, shu uylarni oldilarda shu raqs guruhlari kelishadi-da, tabriklab guldastalar taqdim etib ketishadi. Bular qaysi tasnifga kirishadi? Bular ham san'atkor aslida. Shu guruhlar ham shu 3-chi reyting guruhini oladi. 3-chi reyting guruhiga to'g'ri keladi bularda nimasi faoliyati. Bunda ham o'sha konsert tomosha faoliyati qanaqa litsenziyalashsa, xuddi shunaqa litsenziyalanadi. Guruhga olinadi. Agar yuridik shaxs bo'lsa. Yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, guruh qilib olinadi. Mana shunaqa rasmiylashtirilsa, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Hozir administrator degan narsa paydo bo'lgan. Shunaqa. Misol uchun san'atkorlardan tashqari, mana shu administrator to'y yurituvchi. Bularni misol uchun
o'zligisi belgilayapti-da, mush san'atkorni olib kelsak, bu san'at, bularga qanaqa qarayapsizlar mana shunaqa administratorlarga? Bularni aytmoqchi bo'layotganingizni asosan faoliyati noqonuniy hisoblanadi. Mana soliq organi vakillari ham nima qilishadi? Bular hokim mahalliy hokimlikdan ro'yxatdan o'tish kerak. Kerak albatta. Yoki bo'lmasa yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tgan bo'lishi kerak. Aslida qonuniyligi nima qilinadigan bo'lsa, shu bo'yicha u daromad solig'i to'lab borish kerak. Albatta, qonuniylashtirilgan faoliyat turlari, ya'ni ruxsat etilgan faoliyat turlarida yakka tartibdagi tadbirkorlar shug'ullanishi mumkin bo'lgan faoliyat turlari ro'yxatda bor. To'y tomosha marosimlarini o'tkazish bugungi kunda ham guruch kurmaksiz bo'lmaydigandan keyin noqonuniy faoliyat amalga oshirayotganlar uchrab turadi, lekin qonuniy faoliyatini amalga oshirayotganlar belgilangan tartibda oddiy Toshkent shahri olaydigan bo'lsak, oyiga 200 ming so'm o'sha qat'iy belgilangan miqdordagi qat'iy soliqni hamda oyiga Toshkent shahri uchun 300 ming so'm miqdorida ijtimoiy soliq to'lovlarini amalga oshirib kelyapti. 500 ming so'm to'lar ekan bir oyiga. 500 ming so'mdan ortiqroq to'y marosimlari amalga oshirib kelyapti. U qonuniy, chunki faoliyati davomida daromad olishdan qat'iy nazar qat'iy belgilangan miqdordagi daromad solig'i to'laydigan yakka tartibdagi tadbirkor hisoblanadi. Demak, bu narsani ham tartibga solish vaqti keldi va kerak bo'lsa san'atkorlar ham to'g'ri aytishi mumkin. Sen faoliyating litsenziyalangan yoki haqiqatda daromad solig'i to'laysanmi? Shunga qarab ular bilan gaplashish ham mumkin. Har bir narsani qonun hal qilib beradi. Bizda fikr bor, marhamat. Misol uchun o'sha pandemiya davrida respublika televideniyalarida madaniyatli karantin loyihasi. Bunda albatta ko'p taniqli san'atkorlarimiz jonli ijroda xalqimizni kayfiyatiga kayfiyat ulashdi. Shundan ruhlanib biz o'zimizni imkoniyatdan kelib chiqqan holda aynan Surxondaryo viloyatining Deno tumanida 5 dona xonanda tomonidan xuddi shunaqa ko'rsatuv mahalliy televideniyalarimizda uzatildi. Jonli ijroda bo'ladigan ko'rsatuv bo'lgandan keyin bunga albatta sozanda kerak. O'shandan keyin o'sha hududlarda ham kerak bo'lsa sozandalarga talabni biz sezdik. Kuchayganini, ortganini, chunki Rossiya Federatsiyasida, boshqa chet davlatlarda mehnat qilish uchun ketgan qanchadan qancha sozandalarimiz yurishibdi chetda. Chunki yaqin yillargacha ularni to'y hashamdan topayotgan daromadi oila boqishga, oila tebratishga yetmasdi, o'shaning uchun ketishgan. Lekin shu yillarga kelib, hududlarda ham o'sha sozandalarga tarab anchagina kuchaygan. Buni ko'rib turibmiz. Lekin prezidentimiz ta'kidlab o'tganlardek, qay sohada bo'lishdan qat'iy nazar, undagi muammolarni biroz yuzaga chiqarmasak, u muammolar bartaraf bo'lishi qiyin. Saviyali tomoshabin uchun saviyali ijodkor kerakmi? Demak, bugungi kunda o'sha hududlardagi mayli to'y qashanda yuradigan san'atkorlarni ham kerak bo'lsa, o'sha bir tartibga olishni biz rahbariyatdan, tegishli tashkilotlardan iltimos qilib olardik. Sababi yaqindagina bir ijtimoiy tarmoqlarda aynan Surxondaryo viloyatini Deno tumanida faoliyat ko'rsatgan ikkita ayol san'atkor o'rtasida to'y hashamda bo'lgan tortishuv butun boshli ijtimoiy tarmoqlarda ketdi. Uni tagida negativ fikrlar. Hududda faoliyat ko'rsatgan O'zbek konsert qaray. Baholanki men ularni hali 4 yildan beri faoliyat ko'rsatgan bo'lsam, hali biror marta kelib mendan litsenziya olmagan ular. Nima uchun endi biz davlat muassasasi degan joyi bor. Biz xalqimizda o'sha bildirilayotgan negativ fikrlar bizga haqiqatan ham yomon tegadi. Shunday ekan, 2018-yil faoliyat boshlagan bo'lsam, o'sha davrda 10 ga yaqin ayol san'atkorlarimiz bor edi. 10 ga yaqin ayol san'atkorlarga biz to'y qashamda faoliyat ko'rsatish uchun litsenziya berganmiz. Lekin bugungi kunga kelib, aynan Deno tumanida 30 ga yaqin ayol san'atkor faoliyat ko'rsatyapti. Lekin o'sha har yili o'z ixtiyori bilan faqatgina shu 4 yil oldin olgan shu 10 ta litsenziyalanadigan san'atkorimiz keladi. Bitta Denoda o'zida bo'ladigan bo'lsa 20 taga yaqin to'yxona mavjud. Menga o'xshagan nazoratchi bitta bo'lgandan keyin bir kunda hamma to'yxonani qolaversa chet atrofdagi xususiy uylarda qilinadigan tadbirlar uni nazoratini yil davomida uni qiyin. Shuning uchun o'sha bizga ko'makchi tashkilotlarda ham yordamiga juda o'sha viloyatlarda biz muhtojmiz. Majlis tashkil qilish kerak. Joylardan. Bular O'zbek konsert bularda ham majlis qilib, bularga shunaqa deb tushuntirish yetkazish kerak-da bular. Agar bu bo'lmasa, bular hamma o'z boshimcha ish qiladi. Mana shu narsani oldini olish uchun ham mana shu qonuniy hujjat bugungi kunda menimcha dasturli amal bo'ladi. Dilshod aka, bu yig'ilgan muammolar bu ushbu oldingi, ushbu farmondan oldingi muammolar. Ha. Yig'ilib kelgan muammolar asoratini endi ko'rsatyapti. Men o'ylaymanki, prezidentimizning ushbu farmonidan keyin
bular aytib o'tgan muammolar o'z-o'zidan yechimini topadi. Chunki ayrim joylarda farmonni yetarlicha tushunmayotganligi ham bunga sabab bo'lyapti. Lekin farmonni to'liq tushunib, to'liq anglab yetsa, hamma savolga o'z javobini topadi. Hattoki men ham shu savolga javob topdim. Savol bermoqchi edim Shota Gandayga. Qaysi simfonik orkestrda cholg'uchi bo'lib mehnat qilayotgan, mana filarmoniyada ishlaydiganlar bor, to'g'rimi? Undan tashqari yoshlar orkestr bor bizda, simfonik orkestri. Ko'pgina mana Suxdiyona xalq cholg'u ansambli bor. Shu kabi ansambllarda, orkestrlarda faoliyat yuritadigan yuridik manzili bor va yuridik ishi bor bo'lgan ko'pgina sozandalar bor. Ha? Ular ham aytishi mumkin. Biz onda sonda to'yga chiqib qolamiz. A bizga ham litsenziya kerakmi? Yo'q, yuridik shaxsni o'zi olgan litsenziyasi sizga kifoya degan menga xoshxotiga aytgan fikrlar uchun ularga ham shu narsani aytmoqchiman. Endi yechim topdi. Siz davlat, ya'ni yuridik xizmatdamisiz? Mana Alisher ekan, bir emas, ikkita joyda mehnat qiladilar. Bittasi pedagog, ikkalasi pedagogika ekan. Bittasi amaliy pedagogika, ikkinchisi ham amaliy, ham cholg'u bilan bog'liq bo'lgan. Ikkalasi ham ustozlar. Demak, yechim bor. To'g'rimi? Mana Alisher aka, Firdavs aka, aynan bu farmon san'atkorlarni o'ziga ham mas'uliyat yuklashni ahamiyatli bo'ladimi? Albatta, haqiqatan bizga san'atkorlarga juda ham bir katta imtiyozlar berildi. Madaniyat vazirligiga, O'zbek konsertga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Albatta, biz san'atkorlar bunday imtiyozlardan keyin o'zimiz ustimizda ishlashga va yanada yaxshi-yaxshi ijodlar qilishga undaydi. Men bu farmondan juda ham xursandman va o'z tashakkurimni aytmoqchiman. Juda ham xursandmiz. Rahmat kattakon Alisher aka. O'z navbatida yuqorida mana dilistonlar bu samimiy hammasi. Bu albatta men ham juda ham xursandman. Biz o'z ijodkor insonmiz, hali ham ijod qilyapmiz. Raqobat dedi, raqobat bo'lib kelaveradi. Endi men minnatdorchiligimni juda ham katta bildiraman. Ham oilaviy deydik. Farzandlarim ham san'atkor biz. Endi kelajak farzandlarimizni yana ham yaxshi bo'ladi demoq. Endi shundan buyon bab yaxshi bo'lib kelgan. Yaxshi bo'layotganini kundan kun ko'ryapmiz va kundan kun yaxshi bo'lyapti. Baraka topsin. E'tirof etish kerak. Madaniyat vazirligi, O'zbek konsert hammasiga biz shular bilan birgalikda oxirgacha xizmat qilamiz. Muzaffar aka o'z navbatida. Endi biz yoshlarni qo'llab-quvvatlash yuzasidan farmonni nimasini aytib o'tdik-ku, lekin qariyalarni ham shularga gapirganlarda bir nima qilib aytib o'tib ketmoqchiman. O'sha 2-bo'limini B bandida shunaqa yozib qo'yilgan, to'liq ozod etiladi davlat boji to'lashdan deb. Yosh katta nafaqadagi nimalar, ustoz san'atkorlar, nogironligi borlar. Bizda oldin ko'pincha nima bo'lardi? 50%gacha pul to'lanardi, qolganini nima qilardi? Yoshi 70-80 ga borgan san'atkorga erishdi bu litsenziya davlat bojini to'lash. Bobomurod aka misolchi Hamdanov. Endi misolchi yoshi katta insonlarga erish bunaqa nafaqadagi san'atkorlarga bu narsani davlat boji puli san'at uchun, o'zbek san'ati uchun qiladigan ishini qilib qo'yib bo'lgan. Umrini, san'atini, o'zini tikib qo'ygan. Bular uchun endi hozir yani yoshlar misolida ularni ham minnatdorchiligi cheksizda bizga kelyapti. E'zoz. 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 Uyda o'tirgan san'atkorlar bo'lsin, yoshi katta san'atkorlar bo'lsin. Mana men bilaman, juda ko'pgina san'at muassasalarida 65, 70, 75 yoshlik o'qituvchilar bor, pedagoglar bor. Hali hamon dars berib kelishyapti. Va o'z navbatida professional ishlarni ham davom ettirayotganlar bor-da. Va bularga albatta bu e'tirof va e'zozni namunasi bo'lib xizmat qiladi. Agar ruxsat bersangizlar, mana hozir san'atkorlar davrasida turibmiz va umuman san'at bilan bog'liq bo'lgan masalalarni muhokama qilyapmiz. O'z navbatida mana Zokir akam Surxondaryodan keldim, men xonanda bo'lib ishlaganman. Men yangi zafarlarga unday dedilar. Ruxsat bersangiz, agarda bir shingil ashulam bilan kursimizga nihoya yetsak shu yerda. Chunki jonli ijro har doim o'z nufuzi va o'z sehri bilan hammamizni o'ziga jo qilib kelgan va albatta serqirra o'zbek san'atining barcha yo'nalishiga ijodi mana keling tor berishadi bizga. Marhamat. Har doim bizga oshufta qalblariga balham bo'lib xizmat qilgan. Zokir aka turib etish ma'qulmi yoki bu yoqqa chiqasizmi? Keling aka, keling. Sizlar yurgan bu yo'lda ulug'larning izi bor. Ortingizdan o'zbekning million qaro ko'zi bor.
Hasanbek'in kalbide sizge aytar sözü bar. Şu şairin kalbide sizge aytar sözü bar. Rahmat Kotoko. Zokir aka rahmat, juda ham chiroyli. Mana aynan farmon bilan uyg'un ketdi desam, musiqa to'g'ri bo'ladi. Bu sira ataylab qilingan narsa emas. Mana o'zlari ham aytishlari mumkin, to'g'rimi? Zokir aka o'zlari kelib o'tirgan paytlarda hozir xizmatga ketyapmiz deyaptilar. Torda bir shingil etmaying deb biz iltimos qildik. Lekin bir narsa bor. San'atkorga azgina e'tirof va e'tibor bo'lsa kifoya. Mamlakatdagi eng yaxshi niyatlardan birini ham aynan san'at ahli qiladi. To'y bo'lsin deydi. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deydi. Xushchashaqlik bilan zamonamizda inson baxtiyor bo'lsin deydi. Mana shu baxtiyorlikka erishtirish uchun qilinayotgan harakatlarning barchasi esa san'at va madaniyat ahliga o'ziga xos kuch va quvvat bag'ishlasa ne ajab. Eng asosiysi, mana bu qabul qilinayotgan barcha hujjatlar san'at ahlini va madaniyat ahlini ham taraqqiyotiga o'z navbatida bularni xalqqa beminnat va benazir xizmat qilishiga xizmat qilishni ham ahamiyati bor. Sog' omon bo'ling. Eng asosiysi, qalbida san'atga oshiqlik bo'lgan har bir inson borki, undan yomonlik kutmang. Faqatgina yaxshilik va tabassum va eng asosiysi xalqqa qayishishni kutamiz. Sog' omon. Zinachashamiz.